Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Erkin Play kanali. Bugungi videorolikimizda FK25 o'yinini o'ynaymiz. Unda boshladik. Qaysi kariyera игрока o'ynaymiz? Загрузка так qaysini o'ynasak? Qaysi игрокni o'ynasak? Ну, Yamalni o'ynayveramiz. Ну, kommentlarda qoldiring, qaysi игрокlarni yana o'ynab videoga olay. Так, hozir esa Yamalni man PSVda boshdan kelmaganman. Biroz o'yin o'ynalgan to'g'risini aytsam. Ну, xullas Ajaxda bo'lganman boshida. Hozir esa PSVga o'tdim. Так, Ispaniya o'z yurtimda o'ynayotganim 81-daqiqa. Ну, qani unda go. Boshladik. Oh. Oshir. Oh, ketkazdi qo'yil. Do'ppini Молодцы. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etardim. Chunki bundan ham qiziqarli va zo'r o'yinlar, voy uzr, o'yinlarni o'ynaymiz. Ketdik Yamaljon. Yamaljon. 13 mi nechinchi raqam? Ha, 13 ekan, ketdik. Zarba yo'lla. Voy eshakka yo'lladingmi? Iplos. Mayli, mayli. Yerdan Так, hozir. Unda oshir. Yamalga oshirmaysanmi? Так, mayli. Ol laring. Tez do'pni. Oppa, ketdik. Do'ppi bizda. Do'ppi bizda. Oy, plos. Oshir, ketdik. Yervarashdan qilib Tep. Shunday ajoyib pas edi. Onangga yo'lladingmi? Yaramas. 11-raqam. Qanaqadir kalamush. Ha-ha-ha. Ketdi unaqada. Oshir. Oh. O, ketdik. Rahmat. Zarba. Yana bir bor eshakka zato yutyapmiz. O'z davlatim, ну, 81-daqiqa tushirishi, ну, juda g'alati, boka. Ayniqsa Yamaldek futbolistni. Ayniqsa Yamaldek yaxshi ham 81-daqiqada tushiribdi. Bo'lmasa o'ziga avtogol urishi tayin edi-yu. Shunday chiroyli uzatma beruvdi. Qanaqa qiyshiq bu? Til ojiz. Boki gapirib berishga. Даже varta ochiq desang bo'ladi. Varton indamay o'tiruvdi salkam. Gol ursa bo'laydi yoki oyog'iga to'g'ri kelmadimikan? Mayli, urib qolar. Biron kun. Hoppa, ketdik. Wow. E. E, e. Italama mole. Tugadi. Oshir. Tak. Yo'q, parasati. Ey, do'stlar, man ha xirt. Nima deyishni ham bilmayman. Man mana shuncha vaqtim ketdi, billa qaramabman ham. Videoni xullas pauza qiluvdim-da. Keyin pauza qilgandan keyin g'irt devonaga o'xshab bosh esdan chiqibdi. Italiya bilan o'yin bo'ldi-da, o'shani ko'rsatolmay qoldim. Keyin vaqtim ham ketdi do'stlar. No mayli, Portugaliya bilan o'yinni ko'rsatamiz. No, lekin vaqtimga achinaman-da, shuncha ketdi-ya. Bekor pauzani bosmabman-da yana qaytib. Qanday esimdan chiqdi o'zim bilmayman. Pauza qildim-da, ana pauzani bosish esdan chiqay. Ey, galbarsman. Eh, uzr asla mayli. Mayli, Portugaliya bilan o'yinni o'ynaymiz. Qani ketdik. Unda go. Uf, vaqtim ketdi, vaqtim ketdi. Vaqtimga achinaman. Afsus, afsus. Afsus, nadomatlar. Aytsang ham foydasiz. Ketdik, ketdik. Voy. Malasi. Oshir. Ketdik, ketdik. Gazla. 3. Alo bu. Yone. Parazit. Eh, boya shuncha zapis qilganim. Mayli. Ja ko'p ham bo'lmasa ham bir 5 где-то bir 5 yoki shunaqa minutlar bordir. No, 5 minut ham qadrli-da baribir. Har bir daqiqang g'animat deydi-ku. Ha. Iblis qaytardi. Bir tabonim qaytardi, yaxshi. Oh. Oshir, короче. Oy. Oshir. Ol to'pni, nimaga qarab o'tiribsan? Hech qaysing mani darajamda emassanlar-da, bile. Do'stlar. Bitta gapda. Короче, nima deydi? Komandam mani darajamda o'ynaganida hozir kim biladi, komandamiz birinchi o'rinlarda ketayotgan bo'larmidi degan, kim degan shu gapni. Yo'qda, faqat meni eshityapsizlarmi? Shuni kommentariyaga aytib o'tinglar, okey? Kommentariyada yoki boya aytuvdim, aytasizlar. No, esimda yo'q, xullas. Aytinglar. Shu gapni kommentda beray. Ushla. Qo'yil. Tugadi. Oy, yaxshi bo'ldi, bel qotdi lekin. Oho, yutdikmi deyman. O 2-0 yutibmiz Portugaliyani. Portugaliya chimoyi. No, ko'pisi portugaliyalik. Ko'pisi. Bizni ko'rayotganlar hammasi o'zbeklar, no. Nima deydi? Ronaldo muxlis. Ronaldo esa portugaliyalik. Da, men ham Ronaldo muxlis. Portugaliya tushunmaydigani meni bu igrada aytyapman, ya'ni o'ynadik hozir shuning uchun. O, kubikni qaranglar. Hamma kelyapti. La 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 kelyapti. Man chiqqan Yamal chik, Yamaljon. Yamaljon ko'tarmaydimi? Yamal ko'tarish kerak-ku. Nega Yamal yo'q daji? Yamalni mensimayapti bular do'stlar, qaranglar-da. Yamalni mensimayapti bular. Nima? Yoki Yamal bormi? Mana umi Yamal qora negr. Yo'q, bo'lmasmi? Man Yamalni tanishim kerak. Yamal bormi? Komment yozib o'tinglar-da. Qaysi Yamal? Aytib o'tinglar kommentda. Agar bo'lsa, yo'q, menimcha Yamal bu yerda. Agar Yamalni ko'rib qolgan bo'lsanglar, aytib o'tinglar kommentariyada. Lekin men ko'rganim yo'q menimcha. Xullas, Yamalni ko'rganlar kommentda yozsin, ko'rmaganlar ham ko'rmadik deb yozib o'tsin yoki yo'q deylar. Xullas, yozinglar. Ha, mana umi Yamal. Mana u, ha, o'shami Yamal? Mana u, haylo. Qora neger 13-raqam. Ha, o'sha menimcha haylo. Da, o'shadir. Lekin kubikni Yamal ko'tarmagani ah, mayli. Biz bitta kubik oldik. Oho. Mana endi PSV bilan o'ynasak kerak. 21, 22, 23, 24, 25 qay o'tyapti. Avgust keldi уже. Уже, уже, уже. Ey, je, je, je. Уже, уже, уже. Ey, je. Unda boshladik la'nati trenirovka. Jon Kama Iteration John Iteration Corporation Corporation. What the heck? Bu o'yinni o'yin ekan lekin. 79-daqiqadan tushiryapti. PSV tushiryapti. Tak, unda o'ynaymizmi? Ketdi unda. Ha. Tak, chek, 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 clear, chek. Unda boshlaymiz. Aytgancha do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Deyudimi yo demovmi? Manimcha demovdimi? Короче, deganmisam, demaganmisam, kanalimga obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Videoga. To'g'risi. To'g'risi, уже menga like kerak emas, lekin bosib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Tak, Yamal chichib qo'yma. Ha, mayli, mayli. Oppa. Fintkashmi? O, zo'rallar Yamal. Ay. Ey, yiqitding. Kapalak. Oy. Mayli. Qaytar vartar. Nu sal qoldi-ku gol urishiga. Barkalla. Bar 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 barkalla. Bolaginaga. Ket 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 ket. Yam. Malning zarbi. Nima bo'ldi? Ha, ushlab qolibdi. Davay to'pni olinglar tez, vaqt kam. Gol urishim kerak hali men. Ay. Me. Me. Ket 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 ket. Beradlar. Voy ay ay. Ber. Mani do'pimni o'g'irlab ketishdi. Deb o'rsaman shu payt. Gol urishdi do'stlar, 2-1. Qo'yilmaqom lekin. O'zi qaytilish qilib. Qaytma qaytarish, qaytma qaytarish, tirikmisan sen, tirikmisan? Qaytma qaytarish bo'lar. Ketdi golga. Hoppa, fintkash. Hoppa hoppa. Fint. Kash, ay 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 do'stlar. Olib qo'yish to'pimni. Do'pimni ko'rganlar 0-0-2 qilib yuborsin. Ha, hazillashdim. Tak. Q. Q para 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 gnostaka. Ketdik. Avgust 04, avgust 05, 06, 07, 08, 09 da Vlem bilan jang ekan. Vlem 2. Bitta to'qa-ku bular. 81 yana. Bitta degani ha, ana murabbiy ekan. Tak, unda o'yinni boshladik do'stlar. 81-daqiqa tushyapti. Bular xayolparastmi deyman murabbiy. No, bunchalik kuchli futbolistni buncha vaqtda tushirishini uyat-ku. Illik tushir, xatya, xatya. Bir barola tushir. Bir anolik qilmasdan. Ha, egoist. Ha. Egoist futbolchilar qilak. Mal deb tashlayapman. Ketu ketu ketu. Qochlaring. Qocha yo'l ber. Akangga yo'l ber. Voy, shtrafu. Ber menga. Akangga ber, o'zi hal qiladi. Ket ket ket. Tik. Ket ket ket. Zarba yo'lladik. Mayli, itdan tarqaganlar qaytardi deylik. Oshir. Menga bersang bo'lar, unga berib balo bormi? O'qlaga bersang bizga uradi-ku. Bilmarmiding shuni? Ma uy dalle qizil. Ketdim. O sariq. Baxtimga sariq oldim. Qizil deb yom qo'rqib ketdim. Yiqitish qaranglar. Man haylo ekan. Aha, tepmay tur. Oh, oy dalle nima bo'ldi? Oshir. B. Akangga B. Voy, ash. Gapirmaylik. Bo'ldi. Oh. Mening aybim emas. Boshqalarning aybi. Mayli. Do'stlar, do'stlar. Ket ket ket. Bo'l ket, kenna, come on baby. Akangga yo'l berarsan. Mayli do'stlar. Nima ham derdik? Bu achchiq hayot-ku. Italab tashlab o'tdi. Italab tashlasa ham. Mayli do'stlar. Ketdik. Yana ketdik. Voy. Voy voy, urma urma. Ye baby. Oshirmang. Ket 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 ketdik. Yo'ldan qoch. Misami dalba pa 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 yo'q. Dalba yo'q. Bu yo'lni aytmaymiz takalar. Chunki biz so'kinmaymiz. So'kinmagan odam har doim yutadi deyishadi-ku. Tak, tugadi. Mayli, hech qisi yo'q, do'stlar. Hech qisi yo'q, qisi. Tak. Ana endi. Endi do'stlar. Tak. PSVga kelibmiz. Nu, xullas, orqaga qaytamiz. Avto-soxranini. Nega qaytdingiz desangiz, nu videoni yaqinlash vaqt. Videoni yakunlash vaqti bo'lib qopti do'stlar. Nu to'g'risi bo'lib qopti videoni yakunlash vaqti. Shuning uchun videoni yakunlab beramiz. Endi nima ham derdik? Tak. Prosta endi bu yoqni ko'rmoqchiman, nimalar bor, nimalar yo'q. Do'stlar, qaranglar. Keyingi safar fek o'ynaganda, mabodo o'ynaganda, xullas, xullas, xullas do'stlar. Xullas, mabodo o'ynaganda shunda mana ko'p sezon, ya'ni onlaynda har bitta gol o'tkazgandami yoki har bitta yutqazgandami bironta challenge beradi. Masalan, bilmasam endi qanaqadir-da. Xullas, o'zinglardan topinglar birorta. O'sha qaysi biri ma'qul bo'lsa yoki xullas ma'qul bo'lsa, xullas o'shani qilamiz do'stlar. Xullas kommentariyada yozinglar. Men xayr, sizlar bilan Erkin Oplay kanali edi. Bugungi video rolikimiz shundan iborat bo'ldi. No, keyingi video roliklarda qaysi o'yinni o'ynaylik shu haqida yozinglar va o'yin haqida fikr mulohazalaringizni xullas yozib qoldiring demoqchi edim. Hammaga xayr. Sog' va salomat bo'linglar albatta. O'zingizni asrang. Hammaga xayr. Sizlar bilan kimligini aytdim boya.